Assalomu alaykum. Sizlar YouTube'dagi Ahmadjon kanalini tomosha qilyapsizlar. Sizlar bilan har doimgidagi Ahmadjon. Mana ishqibozlar uchun oq qo'shtalar ko'rdinglar, shular qizil to'shlar, jub. Bular sotiladi, oq qo'shtalar sotiladi. Bu akamiz o'zi Andijon izboskent paytig'idan bo'ladi, paytig'i o'zidan. Mana oq qo'shtalar bor ekan, sotilgan. Mana boshda ko'rganlar Mansurjon shu akamiz bo'ladi. Video tagida nomer chiqdi-yu 6643 Mansurjon deb. Shu akamizdan hamma kaptarlar. Qiziqsizlar aloqa chiqasizlar. Qizil haykallar ham bor. Bir juft qizil haykal ham videoda oxirida chiqadi. Bir juft qizil haykasi bor. Shunaqa kaptarlari bor sotiladi. Aloqa chiqib sotib olsanglar bo'lar Andijonski. Hammasi Andijonskiylar. Uch qo'shtoy ham chiroyli ekan, nar bo'lsa kerak bu. Bu modat oldidek. Ikkalasi ham qo'shdik. Duxchu bilan. Xulosalar telefon qilinglar. Mana qizil hakkilari. Mana